Buni kecha prezidentimiz raisligida bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishida respublikamizning tuman, shahar hududlaridagi mahallalarda, xususan ko'p qavatli uylar atrofi va kanallar bo'yidagi yerlarga butta daraxt ko'chatlari hamda qalamchalarni ekish bo'yicha ustuvor vazifalar belgilab berilgan edi. Shundan kelib chiqqan holda respublika bo'ylab barcha hududlarda bir qator amaliy ishlar qilinmoqda. Masalan, Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida 102 ming dona terak va tol qalamchalari ekilgan bo'lsa, Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi shaxsiy tarkibi ham aksiyaga salmoqli ulushini qo'shish maqsadida amaliy ishlarga kirishdi. Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tashabbusi bilan Muzrabot tumanining 3-sektoriga qarashli Oriyat mahallasida tuman Ichki ishlar bo'limi xodimlari, mahalladagi yoshlar yetakchilari, faol yoshlar ishtirokida 1000 tub tut va 600 tub anor ko'chatlari o'tkazilib, yoshlar bog'i tashkil etilishiga amaliy ko'mak berildi. Mana shu kabi ezgu amallar davom ettirilib, Termiz va Angor tumanlarining tutashgan manzildagi qariyb 15 ming gektardagi qum barxanlarida ham bog' yaratilishiga kirishildi. Dastlab xodimlarga ezgu amaldan ko'zlangan maqsad, muddao, keladigan naf xususida ma'lumotlar berildi. Nihol o'tkazib, bog' yaratib, vorislar oldidagi g'amxo'rlikni amaliyotda namoyon etishga cho'g'langan shaxsiy tarkibning hamjihatligi, hamkorligi evaziga bir zumda qum barxanlari dilni quvontiruvchi manzara kasb etdi. Muhtaram yurtboshimiz kunduguncha o'tkazgan yig'ilishlarida yashil makon loyihasi doirasida ko'cha tekish bu vijdon ishi ekanligini ta'kidlab o'tdilar. Shunga asosan Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi shaxsiy tarkibi ham ushbu ko'chada ekishga o'zlarining hissasini qo'shish maqsadida bugun Termiz tumani hududida 10 gektar yer qumloq yer tekislanib, ko'chada ekishga tayyorlandi hamda mutaxassis jalb qilingan holda bu yerda iqlim sharoiti o'rganilib, ekspertbob shaftoli va o'rik ko'chatlari tanlandi hamda Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i boshchiligida bugun shaxsiy tarkib jalb qilinib, ko'chada ekishlar amalga oshirilyapti. O'tgan 2023 yil davomida Ichki ishlar boshqarmasi o'zining oldiga 27 mingta ko'chat ekish reja qilib olgan bo'lsa, uni ortiq bilan bajarib 30 mingta turli xil ko'chatlarni ekgan bo'lsa, bu yilgi 2024 yilgi bahor mavsumida 7 mingta ko'chat ekish rejalashtirilgan bo'lsa, shundan 2 kun davomida 10 mingta ko'chat ekishni oldimizga maqsad qilganmiz. Dam olish kunlari, shuningdek viloyat Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi, voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markazi hamda viloyat Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ma'muriy binolari atroflarida ham manzarali daraxt ko'chatlari o'tkazildi. E'tiborli tomoni, bu yumushlar joylarda uyushqoqlik bilan davom etmoqda. Bugun Sardorbek Lolayev, Otabek Ashurov, Surxondaryo.